Bugünkü video lavhalarımız mashinalar bilan bog'liq ajoyib holatlar haqida bo'ladi. Chunki yo'llarda yonayotgan mashinalarni ham uchrashimiz aniq. Ayniqsa, oxirgi daqiqalarda va oxirgi vaqtlarda mana shunday holatlar juda ham ko'plab uchramoqda. Yaxshi start uchun orqaga yugurish kerak. Bu haydovchi esa hisoblashda adashdi. Tezlik bilan yursa ham somon yonishdan to'xtamadi. Yo'l bermaslikning ajoyib yo'lini topibdi lekin. Yozda issiq havo endi to'siq bo'lmaydi. Zo'r mashinasi eshigini yopishni unutibdi. E'tiborliroq bo'lish kerak. Drift qilayotgandek ko'rinyapti. Aslida balonlar qotib qolgan. Shoshilishda darvozani ham, mashinani ham shikastladi. Mashinani qiynashni yoqtirar ekan. Shundoq mashina. O'ziga ish oshirgan haydovchi uyga qaytganida nima bilan band bo'lishini topdi. To'siqni aldashga urindi va mashinani pachoqlab yubordi. To'rt ko'chalarda ham orqaga qarab yurish kerakligini unutib qo'ydi. Haydovchi yo'lni talashib, oxiri yechim topishdi. Haydovchi ustaga mahoratini ko'rsatmoqchi bo'ldi. Yuk mashinasiga puli yetmay qolgan shekilli, o'z mashinasidan unumli foydalandi. Savatchasi bilan sotib olganday uyga qaytyapti. Qoidani buzmaydigan qariya. Yo'l konusini ko'rmay yurib yuborgan mashina baloniga konus qisilib qoldi. Qiz yo'lni hisobini olganida tezda orqaga yurmagan bo'lardi.
Qurilishda ishlatiladigan moslamalarni qayta yig'ishga erinib, ajoyib yechim topibdi. Bekat tepasiga chiqib qolish uchun qanotlar kerak bo'lmas ekan. Yo'l tanlamas mashina bamperi oqim kuchiga chiday olmadi. Tankga ham yoqilg'i quyish kerak. Haydovchi bundan keyin sekinroq orqaga yurishi aniq. Tushib qolgan bochka kinolarni eslatib yubordi. Haydovchiga qonunni tushuntiraman deb yo'l patrullari mashinani shikastladilar. Noqulay joyga qoldirilgan mashina ikki haydovchiga qiyinchilik tug'dirdi. Bir necha soniya sabr qilganida mashinaga hech nima bo'lmasdi. Parkovka qilishga ko'zi yetmay, orqaga qaytishga qaror qildi, ammo orqa tomonni ham hisobga olmadi. Mashinani kemadek minsa ham bo'lar ekan. Har qanday tirmandlikdan chiqib ketsa bo'ladi albatta. To'satdan furgon ikki haydovchi yo'lini to'sib, so'kish ham eshitdi. Shlagbaumni ko'rmay qoldi shekilli, lekin bu kurashda haydovchi g'olib bo'ldi. Haydovchilar qanday g'oyani amalga oshirayotgani noma'lum. Muhimi, hech kim jabrlanmadi. Xo'sh, azizlar, sizning ham mashinangiz bormi? Unday bo'lsa, ushbu lavhalarni bir qir tomosha qildingiz degan umiddamiz. Omon bo'ling. Dodiyor.